Ha, bu Yo'bbala. Yo'bbala akaga qoyil ekan. Ushlab turishini qarang. Paket. Taqriban ikki egasi bo'lsa kerak edi. Uni qarang. Hayron bo'ldi. Qarab turish. Akani to'qiga qo'ydi degan. Vaziyatda qochish kerak-da o'zi aslida. Yo, agar meni oldimga chiqib qolsa, mingga qo'yib qochaman. Bakir bakir ketmaydi. Kommentini bir o'qingda. Komment. Komment o'qiylikchi. Komment. It. Aka, qo'yib yuboring, Bakirni chaqirib chiqaman. It. Aka, bo'ldi, qo'yib yuboring, просто hazillashgan. It. It otamlar kelsa birinchi seni ottiraman. It. Aka, qo'yib yuboring, tilimni tishlab olaman hozir. It. Aka, просто so'rashmoqchi edim, kasal bo'lmang degan. It aytyapti, katta qismga tepada kamera bor degan. Zapalik. It degan. Yana biznes. Sigir, sigir ham borku qarasan. Sigir dal Bakir uyda yo'q degan. Nima edi bu? Tishlab. Ha, bu Yo'bbala.